Kızım, dam olsan bulardı. Axir to'liq tuzalmading-ku. Aslida iftor dasturxonida siz bilan o'tirmasam kasal bo'laman. Ramazonni rosa sog'inibman. Hammamiz sog'indik, Naima. Hammamiz sog'indik. Esingizda aka? Naima yoshligida roza tutganini unutib, olxo'r yeb qo'ygandi. Keyin Alloh meni kechirmaydi deb rosa yig'lagandi. Bolalikda. Aslida bu oy Allohning rahmat eshiklari ochiladigan oydir. Shunday. Bu oyda jahannamga ketadiganlar kechiriladi, ozod qilinadi. Jannat eshiklari ochiladi, do'zax eshiklari yopiladi. Alloh taolo bu oyda uning shoniga munosib banda bo'lishimizni Robbimiz yoqtirgan, u rozi bo'ladigan yo'lda yurishimizni barchamizga nasib etsin. Bizni bu Ramazonga yetkazgani uchun ham hamd bo'lsin. Hamd bo'lsin. Hamd bo'lsin. Hamd bo'lsin.